O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining tegishli qaroriga asosan yurtimiz bo'ylab umum hashar tashkil etish vazifasi yuklatilgan. Shu munosabat bilan O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining tarkibiy tuzilmalari va hududiy bo'linmalarining ma'muriy binolari va ularga tegishli bo'lgan hududlarda doimiy tarzda obodonlashtirish va tozalash ishlarini olib borish maqsadida haftaning har shanba kuni umum hashar kuni etib belgilangan. Berilgan topshiriqqa asosan tozalik va obodonlashtirish ishlari Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi binosi atrofida ham uyushqoqlik bilan boshlab yuborildi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining tegishli qaroriga asosan bugun respublikamiz bo'ylab barcha ichki ishlar organlarida umumxalq xayriya hashari o'tkazilmoqda. Xususan bugun Surxondaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari ham erta tongdan boshqarma atrofi hamda boshqarmaning Termiz shahar hududida joylashgan barcha obyektlarida obodonlashtirish va hashar ishlarini tashkil etdi. Bunday hasharlarning doimiy ravishda o'tkazilib turishi albatta shahrimizning tozaligi birinchi navbatda o'sha tashrif buyurgan insonlarni ham o'sha bahridil ochilishiga sabab bo'ladi. Biz ham bugungi hasharga o'z hissamizni qo'shayotganligimizdan minnatdormiz. Hashar elga yarashar. Yurtimizning barcha tashkilot va idoralarda tashkil etilayotgan bu kabi hasharlar tufayli daraxt va butalarga shakl berilib, ko'kalamzorlashtirish ishlari olib borilmoqda. Albatta, bu kabi tadbirlar tufayli atrof-muhit va ekologiya go'zal ko'rinish kasb etmoqda.